Qalaysiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sovqotib qolmadingizmi? Yo'q, sovqotmadim. Men gajir bo'laman men. Yuring, unda sizga bitta kurtka olamiz. Yo'q, kerak emas. Olam go'zal, odamlar go'zal, oq kiyingan odamlar go'zal, olam go'zal, odamlar go'zal. Qaydasiz? Jo'g'olib qoldim men. Ha, ikkita chiroyli kiyingan qizni oldida turibman. Yosh, qari, zamon go'zal. O'tkir aka, man bu sovg'a sizga. 16 mi? Qaydan oldingiz? Faqat hech kim bilmasin, sir bo'lib qolsin. Xo'p? Ertaga ko'rishamiz. Bu qizni nimadir chipisi bor. Agar menga o'xshagan bolalarga bitiblar подхалим qilmaydi. Ana turgan mashinani ko'ryapsizmi? Ha? O'sha mashina sizga. Nima qilgan xizmatlarim, ha? Yo'q, bu shunchaki. Faqat hech kim bilmasin, sir bo'lib qolsin. Xo'p? Qorningiz ochmi? Ha, och. Yuring, ovqatlanamiz. Bekora bu meni обеспечение qilmayapti-da. Xullas, sizga bitta zo'r sovg'am bor. Mana bu uy sizga. Qaydan oldingiz bu uyni? Bu Zamin qurilishni Rohat Residence loyihasidan. Zamin qurilish? Muncha pulni qaydan oldingiz? Qimmat emas, boshiga 6000 dollar to'ladim. Qolganini 48 oy bo'lib to'layman. Eng qizig'i, 9 qavatli mana shu yil oxirida topshiriladi. Rostdan shu uyni menga beraverasizmi? Faqat hech kim bilmasin, sir bo'lib qolsin, xo'p? O'tkir aka, ushlang. Muncha shirin bolacha bu kimniki? Bu sizni bolangiz. Faqat hech kim bilmasin, sir bo'lib qolsin, xo'p? Qanday bitta bola sir bo'lib qoladi? Bu men sizga hech narsa qilganim yo'q-ku. Men bolangiz ong, bu yemaman ham deydi hali. Bolangiz ong. Who let the dogs out? Who let